Aka, bular qanchadan deyapsiz? 2 milliondan? Nechta qo'chqor, nechta urg'och? Ikkitasi Qo'chqor? Ikkitasi qo'chqor. 3 urg'och. Qayerda qo'ylar bular, aka? Mana qo'zichalarning. 2 milliondan deyapsiz. Bozor qanchadan qildi bular, aka? Hozir 1 600 000 qildi. 1 600 000. Hammasini bir joyga bitta chiroyli narx qilib ayting, bo'ladigan joyini kesib nomer qo'yamiz, sotiladi, aka. Nimaga yaxshi o'zgarmagan? Qarashilmaganda siz ham onalardan erta ajralgan. Ha, onalar erta ajralgan. Bo'ladigan joyini ayting, aka, 1 600 demang, kelishadigan joyi beshtasi bir joyga. Bozor qildi, bo'lmadi. Bitta nomer ayting, 1,5dan qo'yaylik. Nomer ayting, nomer nechi? Nomer ayting. 90lik. 198. 198. 79. 79. 98. 79 98 bilan 1,5dan qo'yamizmi? Bir joyga beshtasi. Urg'ochi qo'chqor. Aka, 1,5 million ham 150 mingdan 10 kilo go'sht qil, aka. Go'shtga hisoblanmaydi. Shuda shuncha pul bo'lyapti. Bo'lam 1,5 million. Mana shu akaga aloqaga chiqing, yana kelishadigan joyi bor.